Yenge Nexia bir avtomashinamiz do'stlar. Narx qo'yiladi. Narx qo'yma, biz 40 deyapmiz. 40. 30 so'ra. 30 ga berilmadi. Narx. Narx. Ha do'stlar, keyingi 06 avtomashinamiz. Eshitamiz shunga. Eshitamiz polni shunga. U arqamiz terlamar ekanda buni o'tirsangiz. Terlamaydi. Qancha baho qo'yiladi? 30 bilan. 30. Kami bor. Do'stlar, mana keyingi Nexia bir avtomashinamiz. Qancha baho qo'yiladi? 38 deyapti. 38. Bo'lar joy aka. Kelish ketamiz. 35 dan past bitadimi yo'qmi aka? Mana do'stlar, keyingi Nexia 2 avtomashina. Nexia 1 avtomashinamiz do'stlar. Tonus motor. Propan. Yo'limiz gidravlika. Chaynaklarimiz toza. Propan gaz sarf qilingan dedik, kansaya ko'rinmayapti. Yili 2006. Metalga svet. 2006 yil ishlab chiqarilgan. Balonimiz 13. 13. O'rtacha holatda. Ishlamiz shunga qilinmayapti. Poligimiz bor do'stlar, chiholimiz bor, rezinimiz bor, barimiz ko'rinmayapti. Mexanika yurgani 193 ming probeg yurgan. Aqalarga pardalarimiz qo'yilgan, yon tomonlarga pardalarimiz qo'yilgan do'stlar. Audio sistemamiz ishlaganiga o'xshayapti. Kraskalarimiz qayerlarga bor ekan? Polni nol qilingan, ha? Udar yuborilmaganda, rang. Ashishil qilingan. Gazi. 2006 yilda dedik. Propan. Nechtalik ekan? 60 70 80 90. 50 talik. 50 talik. Takim tomonidan muammo yo'q. Yo'q. Shuda mashina egasi shuni sotgan tomonli odam. Gaz. Qancha narx qo'yiladi? Narx qo'yma, biz 40 deyapmiz. 40. 30 so'ra. 30 ga berilmadi. Yo'q. Narx. Narx 30 ga berilmadi. Balonimiz o'rtacha holatda ekan, arqamiz o'ta yangi o'xshayapti. Balonimiz bir tomonimiz yangimi? Chekalasi yangi, ha? Yo, to'rttasi yangi. Ha, men e'tibor bermayapman. Boshqa qilib. Ja, to'rtta balonimiz yangi. Yangi. Variantga barterga? Yo'q. Faqat naqd. Domli uy yo'q, shuning uchun. Aka, 32 naqd. Buni ko'ramiz. Gal, gaplashamiz, ha? Telefon ber. 99. 99. 441. 441. 4586. 4586. Shu raqamga telefon qilib olinglar, do'stlar, mana. Naqd eng arzon Nexia 2 avtomashinalarimizdan bittasi, do'stlar. Kamchiligi bormi yo'qmi aka? Motor xadovoy. Motorda xadovoyda kamchiligi yo'q. Qayerda kamchiligi bor? Kamchiligi bor. Kamchiligi bor joyda bir arzimagan avtomobil poptagin ishlari bor. Ozgina. Gap. Boshqa yerda kamchiligi yo'q. Dokument, bakument, birontasi muammo yo'q. Aha, xohlasa generalni. Xohlasa generalni. Gap. Telefonlashib bog'laymiz. Do'stlar, keyingi 06 avtomashinamiz. Tuning deymiz, biz bezak deymiz o'zbekchasiga. Bezaklar berilgan do'stlar, chiroyli qilib. 03 motormiz aka? Ha. 03 motor. 06 avtomashina. Moy yemaydi. Metan bor. 5 talik korobka. Ha, 5 talik korobka. Klini metan. Xohlasa benzin. Ha, chirigan joyi yo'q. Yili? 89. 89-yil ishlab chiqarilgan. Zarlik, chiroyli bir ashitil berilgan. Kraskamiz. Ayva kraska bo'lgan. Ha. Eshitamiz shunga. Eshitamiz polni shunga. Polni shunga. Ha, ish rullarimiz chiroyli. Chiqollar taqilgan do'stlar. Kamalkalar pioner. Aha. Audio sistemamiz do'stlar ishlaydi. Mana shu quyoshni to'g'lashimiz kerak. Audio sistemamiz ishlaydi do'stlar. Xo'sh, rullarga chiroyli chiqolimiz taqilgan dedik. Poligimiz yangi polig. Yaxshi ko'rinmayapti-yu ataksizlarga, lekin chetki qilingan mana qora. Mana hamma yeri qimmat poliglardan qilingan do'stlar, rezinimiz bor. Xo'sh, avtomashinamiz bunaqasiga ilinadigan bo'lsak, arqamiz 100% tonirovka qilingan, chiholimiz do'stlar uddvar chiholdan qilingan. U arqamiz terlamar ekanda buni o'tirsangiz. Terlamaydi, mana yuvgan edik kvarsuz. Ha, ozgina u sal namlatda bilan artsak top toza. Gap yo'q. Yon tomonlarga pardalarimiz qo'yilganda bo'lu artiladi akajon. Tepamiz ham polni shunga qilingan. Qaysi kanaldansizlar? Surxon Avto 75 kanal akajon. Ishlamiz polni shunga qilingan dedik. Metanimiz nechtalik aka? 65 talikmi? 80 talik. 80 talikmi?
80 talik temir metan. Tagi toza. Ko'rib olaveramiz. Zapaskamiz bor. Pultimiz bormi yo'qmi aka? Yo'q. Kam bitta pult. Gal. Kamimiz do'stlar bitta pult qo'yilish kerak bo'ldi. Chiqaroq kam yo'q. Yilini 89 dedik-a. Qancha baho qo'yilyapti aka? 30 million. 30. Kami bor. Savdosi akajon. Savdosi nechta pul bo'ldi? Endi. Aka 25 naqd. Kelishamiz. Ko'rinishamiz-a? Variantga, barterga? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Kichik yetmasa kutishimiz mumkin bir oylik. 2 oy. 2 oy bir oy. Gal. Telefon nomerini aytamiz akajon. 91lik. 91lik. 237. 81-89. Shu raqamga telefon qilib bo'lmaymiz do'stlar. Ideal. Chotki, men minaman 06, dvardan minaman degan 06 avtomashinamiz do'stlar. Qaysi kanal ekan bu? Sen mana keyingi Nexia 1 avtomashinamiz. Akkumulyatorimiz yangiga o'xshayapti. Akkumulyatorimiz yaxshi holatda. 2004 yil ishlab chiqarilgan Sony Smart bor. Metan ustunlikka qilingan. Metali bor ana. Aha. 100 talik 90 talik aka. 80 talik temir metan. 80 talik temir metan, ha? Konditsionerimiz ko'rmayapti, rolimiz gidravlika. Aha. Konditsioneri 4 million deydimi akajon, Nexia 1 ga qo'yishdi? Shunday. Bitta. Yana nimanigini qo'ysa bo'ladi aka, balonimiz sal charchabdi. 14. Nexia 1 ga nimani konditsionerini qo'ysak bo'ladi? O'ziniki yaxshi, ha? Gal. Kraskamiz qayerlarga bor aka? 50-50 da. 50-50 ga. Kirlolarga bor. Eshigimiz yopilgan ekan. Xo'sh, Nexia 1 avtomashinamiz tashqi ko'rinishi. Eshigimiz shunday qilinmasdi. Xo'sh, Shamrock Roll 683 ming yurgan. Yurgani 683 ming yurgan do'stlar, barimiz bor. Mana do'stlar, barimiz bor. Chixolimiz bor, cho'tki chixollardan rezinamiz bor do'stlar. Poligimiz bor. Arqa ko'rinishi, pardalarimiz bor yon tomonlarga. Chi bo'ladi, yaxshi holatda. Kinopishni hamma yeri. Yilni 2004 dedi-ga. 2004. Qancha baho qo'yiladi? 38. 38. Bo'lar joy aka. Kelish ketamiz. 35 dan past bitadimi yo'qmi aka? 35 dan past bitmaydi. Oxirinda 35. Nomer aytamiz aka. 99. 677. 0106. 0106. Shu raqamga telefon qilib bo'lmaymiz. Variant barter qanaqa bo'ladi? Naqd faqat. Gavlar akajon. Bir 10 lar yetmay qolsa bir oyga gaplashamizmi aka? 10 lar yetmay qolsa 25 pulimiz bor, bir oyga bir oydanga beramiz. Faqat naqd. Gavlar akajon. Endi hammada qanaqa qanday sharoit bo'ladi aka? So'rab qo'ygani yaxshi. Telefon qilib bog'laymiz do'stlar, Nexia 1 avtomashinamiz. Eng arzon Nexia 1larimiz mana. Bugungi videolarimizda do'stlar, keyingi Nexia 2 avtomashinamiz. Bu shokolad svetmi, qoraga o'tadimi? Chokka. Chokka. Chokka svet deydimi shunaqa? 1 6. 1 5 9. Ha, kirishkamiz. 9. 2009-yilda chiqarilgan. Metan 100 talik. 80 talik. 80 talik temir bo'ladi, ha? Rullarimiz gidravlika do'stlar. Konditsionerimiz ko'rinmayapti. Konditsioner. Chanaklarimiz tozadagi o'xshayapti. Oldin bitta qilinganmi, bilmadim. O'zlaringiz ko'rib olasizlar do'stlar. 14. Balonimiz sal charchabdi. 14. Eshigimiz qulflangan. Choko svet deyildi. Ana do'stlar, aqa ko'rinishi. Taglari toza, toza. Ana do'stlar. Bitta yuvib artib olsak, toza-toza emasligini aniq bilamiz. Toza deyilyapti do'stlar. Top toza, 100%. Hozirroq chang bo'lgan bo'ldi. 100% toza deyapti. Metanimiz temir balon do'stlar. Aqalarni ko'rib olaveramiz. Qayerlarga kraskasi bor aka? Polni kraska bor. Pol 0 assistil qilingan. Polni kraska bor, lekin strashni udari yo'q. Ha, udari yo'q, lekin assistil qilingan. Qora sababli kraskalanganda.
Gel gel, yürgene 378. 378 bin yürgen, barımız korumu yaptı, roşnayamız bor dostlar. Kalankalar 150 dolarlık kalanka boyuyor. Çıkalımız bor dostlar, çok ideal çıkalım. Benim olarak atırıyorum. Çıkalımız bor dostlar, çok idealler. Arkalarımız faydalar kılınken, yan tamamları faydalarımız bor. Poligimiz kılınken dostlar. Hoş. Qancha baho qo'yilyapti aka? Qancha baho qo'yilyapti? 52 deyapmiz, kam bor, kelishamiz. Naqdga. Naqdga. Variant. Yo'q, variant yo'q. Parti. Yo'q. Naqd. Nomer. Telefon nomeri qancha? Telefon nomer 99lik. 99lik. 686 97 37 95. 37 85 686 37 95. Şu rakamı telefon kılıp alın neremiz dostlar? İki tane rakam var. Aha. King izleme eter misin? 97'lik 233 35 95. Şu rakamı telefon kılıp alın neremiz dostlar? Nexia'larımız ideallerden dostlar.